Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi ma'ruzamizning mavzusi endokrin bez kasalliklari. Ichki sekretsiya bezlari yoki endokrin bezlar deb chiqarish yo'llari bo'lmagan bez organlariga aytiladi. Shu munosabat bilan ularning ishlab chiqaradigan gormonlari to'g'ridan-to'g'ri qonga o'tib turadi. Bularga epifiz, gipofiz, qalqonsimon bez, yonidagi bezlar, buyrak usti bezlari, jinsiy bezlar, shuningdek boshqa funksiyalarni ham ado etib boradigan ancha murakkab organlarning maxsus to'qimalari ham kiradi. Gormonlar 3ta asosiy gormonlarga 3ta asosiy xususiyat xosdir. Birinchisi, ta'siri ma'lum maqsadga qaratilgan bo'ladi. Ya'ni gormonlar bir qadar cheklangan sondagi to'qimalarga, ya'ni mazkur gormonning maqsadidagi to'qimalarga ta'sir ko'rsatadi. Ikkinchisi, ta'siri o'ziga xos, ya'ni spesifik bo'ladi. Bir gormon maqsaddagi bitta to'qima bir xilda ta'sir ko'rsatadi. Va uchinchisi, ta'siri zo'r, ya'ni tipik javob reaksiyasi yuzaga chiqishi uchun juda kam miqdorda gormon kerak bo'ladi xolos. Ana endi mana shu gipofiz patologiyalarda yuzaga keladigan mana gigantizm. Gigantizm odam organizmi hali o'sib boradigan davrda, aksar puberta va prepuberta davrlarda boshlanadi. Bunda gavda va oyoq qo'llar haddan tashqari o'sib, mazkur jinsdagi odamning yoshiga to'g'ri keladigan normalardan tashqariga chiqib ketadi. Shuningdek, suyak skeletida nomutanosiblik yuzaga keladi. Ichki organlar ham kattalashib, aritmiya, nerv muskullarga doir o'zgarishlar boshlanadi. Kasallarda qandsiz diabet paydo bo'lib, fahm farosat kamayib boradi. Akromegaliya. Akromegaliya aksari o'rta yoshli odamlarda uchraydi. Ortiqcha miqdorda ishlanib chiqadigan mana shu somatotrop gormon to'qimalar asosan mezenximada paydo bo'ladigan to'qimalar. Biriktiruvchi tog'ay, suyak to'qimasi, ichki organlar stromasi va parenximasi to'qimalari o'sib ketishiga yo'l ochadi. Bunda yuz bosimi o'zgarib, odamlarning quloqlari, qo'l panjalari kattalashib ketadi. Kalla, qosh usti va yonoq ravoqlari, ensa, chakka dumbaqlari pastki jag' ham kattalashadi. Umurtqa pog'onasining ko'krak bo'limida kifoz yoki bel bo'limida lordoz yuzaga keladi. Bundan tashqari kasallarda glikozani o'zlashtirish izdan chiqib, qandli diabet, erkaklarda ginekomastiya, osteoporoz va gipertenziya boshlanadi. Gipofiza, gipofizning orqa bo'lagi sindromi yoki qandsiz diabet. Gipotalamusning zararlanishi kam uchraydi va qandsiz diabet ko'rinishida namoyon bo'ladi. Bunday diabet asosan antidiuretik gormonning tansiqligi yoki ortiqcha miqdorda hosil bo'lib turishiga bog'liq. Qandsiz diabet ko'p siyish, qandsiz poliuriya, ha deb chanqayverish, ortiq darajada tashna bo'lish bilan birga davom etadi. Buyrak usti bezida hosil bo'ladigan o'sma bu fiyoxromositomasi. Fiyoxromositomaning rasmi bu ko'rinishi. Ana endi gipokartisizm nima? Gipokartisizm buyrak usti bezi po'stloq qismining yetishmasligi, ya'ni odamlarda Addison kasalligi deb yuritiladi. Buyrak usti bezi o'smalarida, buyrak usti bezining sil kasalliklarida mana shu aynan melanin almashuvining keskin izdan chiqishi natijasida, demak, Addison kasalligi, giperpigmentatsiya, ya'ni umumiy giperpigmentatsiya kelib chiqishini ko'rishimiz mumkin.
Ana endi buyrak üstü bezinin infeksiyalar, sovuqlar, sovuq haroratning ta'siri, travma, intoksikatsiyalar, qon ketishlar tufayli o'tkir yetishmovchiligi kelib chiqadi va kutilmaganda o'lim yuz berishi mumkin. Ana endi mana qalqonsimon bez funksiyasining buzilishlari. Qalqonsimon bez funksiyalari geper ko'rinishda bo'lishi mumkin yoki gipo ko'rinishda bo'lishi mumkin. Shuning uchun qalqonsimon bez funksiyasining pasayishi gipotireoz, ya'ni bu miksedema ko'rinishida kechadi. Birlamchi miksedema qalqonsimon bez folikulalarining autoimmun reaksiyasi tufayli atrofiyaga uchrab o'rniga biriktiruvchi to'qima o'sishi bilan xarakterlanadi. Ya'ni folikulalar hammasi atrofiyaga uchraydi, o'rniga biriktiruvchi to'qima o'sib kiradi, natijada qalqonsimon bez funksiyasi keskin izdan chiqadi. Ikkilamchi miksedema gipopituitarizmda va tireoid ektomiyadan keyin radioaktiv yod kiritilgandan keyin kelib chiqadi. Mana shunda demak qalqonsimon bez funksiyasi keskin pasayishini ko'rishimiz mumkin. Ana endi gipotireozga qarshi o'laroq qalqonsimon bez funksiyasining oshishi bu gipertireoz. Buning asosida esa mana shu diffuz toksik zob, ya'ni bazedov kasalligi yotadi. Ana endi qalqonsimon bez kasalliklarini klassifikatsiyasiga keladigan bo'lsak, birinchi navbatda qalqonsimon bezda zob, ya'ni qalqonsimon bezning patologik kattalashuvini ko'rishimiz mumkin. Kattalashuvi o'z navbatida quyidagi turlarga bo'linadi. Bu endemik zob, ya'ni regionlarda yod yetishmasligi. Ikkinchisi sporadik zob, tireoid gormonlar genetik defekti, ya'ni genetik jihatdan tireoid gormonlar ishlab chiqarishi yetishmaydi. Uchinchisi bu diffuz toksik zob, ya'ni bazedov yoki Graves kasalligi. Ikkinchisi tireoiditlar, tireoiditlar, ya'ni yallig'lanish kasalliklari va oxirgisi, demak, uchinchi ko'rinishi qalqonsimon bez o'smalari. Ana endi biz qalqonsimon bez zob buga to'xtaladigan bo'lsak, u makroskopik ko'rinishi jihatidan diffuz tugunli yoki diffuz tugunli bo'lishi mumkin. Gistologik tuzilishiga ko'ra esa bu kalloid va parenximatoz bo'lishi mumkin. Kalloid bo'lganda mana shu folikulalarning ichida mikroskop ostida kengayib ketgan folikulalarning ichida mana shu gematoksinin iazinda bo'yalgan preparatlarda och pushti rangdagi kalloid massalar to'planib turganligini ko'rishimiz mumkin. Parenximatoz zobda kalloid massa deyarli bo'lmaydi, lekin albatta hujayralar ko'plab to'planganligini ko'rishimiz mumkin. Ana bundan tashqari, demak, makrofolikulyar, mikrofolikulyar va ikkalasi bir vaqtda uchragan makro va mikrofolikulyar zoblarni ko'rishimiz mumkin. Makrofolikulyar degani mana shu aynan kalloid zobning ko'rinishi, ya'ni folikulalar kattalashib ketishi va uning ichida kalloid massa borligi ko'rinadi mikroskop ostida. Mikrofolikulyarda aynan folikulalar kichkina, lekin ularning ichida ham kalloid massalar to'planganligini ko'rishimiz mumkin. Ba'zida ham makro ham mikro folikulalar folikulyar ko'rinishda bo'lishi mumkin. Demak, gistologik tuzilishi mana shunday. Ana endi tireoiditlar, ya'ni tireoidit
Halqonsimon bizning likositlar bilan infiltratlanishi, ya'ni mana shu halqonsimon bizga juda ko'plab likositlarning to'planishi yoki unda fibroz paydo bo'lishi bilan ta'riflanadigan fibroz to'qima paydo bo'lishi bilan ta'riflanadigan patologik jarayondir. Demak, tireoidit halqonsimon bizning likositlar bilan infiltratlanishi yoki unda fibroz paydo bo'lishi bilan ta'riflanadigan patologik jarayon. Halqonsimon bizda shu ikkala jarayon ba'zida birga uchrab qolishi ham mumkin. Klinik amaliyotida tireoiditlar 3 xil, ya'ni Hashimoto tireoiditi, yarim o'tkir granulomatoz, og'rimaydigan surunkali tireoidit hammadan ko'ra ko'proq ahamiyatga ega. Mana shu infiltrativ tireoiditda mana och pushti rangda bo'yalgan likositlarning ko'plab to'planganligini, ya'ni infiltratlarini ko'rishimiz mumkin. Bu gistologik ko'rinishi. Ana endi qalqonsimon biz raki. Qalqonsimon bizning barcha xavfli o'smalari orasida uning raki ko'proq uchraydi. Qalqonsimon biz raki asosan 2 toifaga bo'linadi. Birinchi, yaxshi tabaqalashgan karsinomalar, ya'ni yuqori darajada differentsiallashgan karsinomalar, bular papillyar va follikulyar raklar. Va kam takomillashgan karsinomalar, bularga medullyar karsinoma va tabaqalashmagan karsinomalar kiradi. Mana shu ikkalasini doim yaxshi eslab qolinglar. Demak, yuqori darajada tabaqalashgan karsinoma, bunga papillyar va follikulyar rak kiradi. Ikkinchisi kam tabaqalashgan karsinoma, bularga medullyar karsinoma va tabaqalashmagan karsinomalar kiradi. Ana endi mana shu endokrin bez kasalliklaridan, demak, yana biri bu qandli diabet. Qandli diabet, ya'ni qandsiz yeyish, qand kasalligi bu surunkali kasallik bo'lib, asosan organizmda insulinning mutlaqo yoki nisbiy yetishmasligiga va shu munosabat bilan uglevodlar, lipidlar va oqsillar almashuvining buzilishiga bog'liq. Ana endi qandli diabet mana oshqozon osti bezining kasalligi, ya'ni bilasizlar, oshqozon osti bezida Langerhans aralchalarida bitta hujayralar tomonidan insulin ishlab chiqariladi. Mana shu insulin ishlab chiqariladigan hujayralarning tug'ma ravishda kamligi yoki mana semizliklarda o'sha aralchalarning yog' tomonidan egallab olinishlari natijasida, demak, mana shunday kasallik rivojlanishi mumkin. Ana endi uning turlariga qaytadigan bo'lsak, insulinga bog'liq turi, ya'ni birinchi tip qandli diabet va ikkinchi tip insulinga bog'liq bo'lmagan qandli diabetni ko'rishimiz mumkin. Mana qandli diabetda oshqozon osti bezida bo'ladigan o'zgarishlar. Mana Langerhans aralchalari, mana shu bitta hujayralar mana shu sklerozga uchraydi. Skleroz. Yoki mana bunda yog' tomchilari ko'payganligini ko'rishimiz mumkin. Mana bunda sklerozga uchragan qandli diabetning ko'rinishi. Mana endi qandli diabetda, demak, juda ham ko'p glikozuriya bo'ladi, ya'ni qon tarkibidagi mana shu glikozani buyrak tomonidan ko'p ajratilib chiqarilishi natijasida, demak, diabetik nefrosskleroz kelib chiqadi. Mana diabetik nefrosskleroda, demak, mana shunday buyrakda biriktiruvchi to'qima o'sishi, yog' bosishi natijasida mana g'adir budur
buyrak hosil bo'lib qoladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.